Koronavirus pandemiyasi davrida ijtimoiy himoyaga va yordamga muhtoj aholi qatlamlarini moddiy qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni. Koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurashish davrida aholini ijtimoiy himoya qilish va ehtiyojmand oilalarni moddiy qo'llab-quvvatlash borasidagi ishlarni va xalqimizning tarixiy va ma'naviy qadriyatlarini namoyon etgan saxovat va ko'mak umumxalq harakatini yanada kuchaytirish maqsadida. Shuningdek, Qurbon hayiti bayrami munosabati bilan. Birinchi. O'zbekiston Respublikasi Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi va hududlarni kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha mutasaddi idoralar tomonidan shakllantirilgan moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalarning ro'yxatlariga temir daftar kiritilgan va a'zolari 1.7 million nafardan ortiq bo'lgan 400 mingdan ko'proq oilalarga O'zbekiston Respublikasining Respublika byudjetidan bir martalik moddiy yordam ko'rsatilsin. O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi, Moliya vazirligi va Markaziy banki bir martalik moddiy yordam pullarini moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalar ro'yxatlariga kiritilgan oilalarga 2020 yil 15 avgustga qadar yetkazilishini ta'minlasin. Ikkinchi. 2020 yil 1 sentyabrdan boshlab pensiyalar bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslarga, zarur ish stajiga ega bo'lmagan keksa yoshdagi va mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nafaqalar miqdori 1.1 barobar oshirilsin. 2020 yil 1 sentyabrdan boshlab O'zbekiston Respublikasi hududida pensiyani hisoblashning bazaviy miqdori oyiga 262.470 so'm. Yoshga doir eng kam pensiyalar oyiga 513.350 so'm. Bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslarga beriladigan nafaqa oyiga 513.350 so'm. Zarur ish stajiga ega bo'lmagan keksa yoshdagi va mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nafaqa oyiga 315.030 so'm etib belgilansin. 3. O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi, Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi hamda Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi bilan birgalikda 2020 yilning yakuniga qadar 14 yoshgacha bolalari bo'lgan ehtiyojmand nafaqa oluvchi oilalarning amaldagi sonini 2 barobarga oshirib 700 mingtagacha yetkazishni, bola 2 yoshga to'lgunga qadar bola parvarishi bo'yicha nafaqa oluvchi ehtiyojmand onalarning amaldagi sonini 330 mingdan 400 mingtaga oshirish. Moddiy yordam oluvchi kam ta'minlangan oilalarning amaldagi sonini 89 mingdan 100 mingtaga yetkazishni ta'minlasin. 4. To'lash muddati 2020 yilning iyul-sentyabr oylarida tugaydigan bolalari bo'lgan oilalarga va bola parvarishi bilan shug'ullanadigan onalarga nafaqa to'lash navbatiga 6 oy muddatga bola tegishlicha 2 yosh va 14 yoshdan oshmagan holatda davom ettirilsin. 5. Koronavirus pandemiyasi oqibatlarini yumshatish maqsadida hamda Qurbon hayiti bayrami munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining Respublika byudjetidan moddiy yordam va ko'makka muhtoj oilalarning ro'yxatlariga temir daftar kiritilgan oilalarni moliyaviy qo'llab-quvvatlash uchun saxovat va ko'mak jamg'armasining hududiy bo'limlariga 200 milliard so'm. Tez tibbiy yordam brigadalari xodimlariga vrach, feldsher, sanitar va haydovchilar bir martalik pul mukofoti berish uchun 100 milliard so'm mablag' ajratilsin. 6. Jamiyatimizda tinchlik, do'stlik, mehr-oqibat va hamjihatlik g'oyalarini keng targ'ib etib kelayotgan
dini sohada xizmat qilayotgan vakillarni moddiy rag'batlantirish hamda joylarda xayru saxovat, muruvvat borasida amalga oshirilayotgan ishlarni, jaholatga qarshi ma'rifat ruhidagi keng qamrovli tadbirlarni yangi bosqichga ko'tarish uchun O'zbekiston musulmonlari idorasi huzuridagi vaqf xayriya jamoat fondiga 150 milliard so'm mablag' ajratilsin. 7. Mazkur farmonning 1-chi, 5-chi va 6-chi bandlarda nazarda tutilgan mablag'larning yordam va ko'makka muhtoj oilalarga, tez tibbiy yordam brigadalari xodimlariga maqsadli va manzilli yetkazilishi yuzasidan quyidagilar mas'ul etib belgilansin. O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining o'rinbosari Qo'chqorov, muntasadi vazirlik, idora va tijorat banklari rahbarlari moddiy yordam, pensiya va nafaqa pullarini to'liq va o'z vaqtida ajratish va joylarga yetkazish bo'yicha. O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining o'rinbosari Musayev, Sog'liqni saqlash vazirligi tez tibbiy yordam brigadalari xodimlariga beriladigan bir martalik moddiy yordam pullarining manzilli yetkazilishi bo'yicha. Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi, viloyatlar, Toshkent shahar, tuman, shahar hokimlari, sektor rahbarlari hamda mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligining hududiy bo'linmalari rahbarlari pandemiya davrida yordam va ko'makka muhtoj oilalar ro'yxatlarining shakllantirilishi hamda ularga moddiy yordam pullarining o'z vaqtida va manzilli yetkazilishini tashkil etish va nazorat qilish bo'yicha. O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi zarur mablag'larning O'zbekiston Respublikasining respublika byudjetidan Qoraqalpog'iston Respublikasi byudjetiga, viloyatlar va Toshkent shahar mahalliy byudjetlariga o'z vaqtida ajratilishi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki tijorat banklari bilan birgalikda moddiy yordam mablag'larini tarqatish uchun naqd pul bilan ta'minlash bo'yicha. 8. O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq qabulxonalari hisob palatasi bilan birgalikda bir martalik moddiy yordamning o'z vaqtida va maqsadli amalga oshirilishi ustidan nazorat o'rnatsin. 9. Mazkur farmonning ijrosini nazorat qilish O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining o'rinbosari Qo'chqorov, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimlari zimmasiga yuklansin. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev. Jahon miqyosida, shu jumladan O'zbekistonda ham qat'iy karantin choralarining kiritilishi eng avvalo iqtisodiy faollikning va aholi daromadlarining pasayishiga olib kelmoqda. Ayniqsa, joriy yilning 2-choragida iqtisodiy vaziyat dunyoning barcha mamlakatlarida keskin yomonlashdi. Rivojlangan mamlakatlarda yalpi ichki mahsulotning pasayishi 10-20%ni, rivojlanayotgan mamlakatlarda esa 7-15%ni tashkil etdi. Xalqaro iqtisodiy integratsiya jarayonlariga faol kirib borayotgan O'zbekiston iqtisodiyoti ham global iqtisodiy muammolardan zarar ko'rmoqda. Inqirozga qarshi ko'rilgan qat'iy va amaliy chora-tadbirlar evaziga 6 oy yakunlari bilan O'zbekiston yalpi ichki mahsuloti 0.2%ga o'sdi. Savdo va xizmat ko'rsatish sohasida band bo'lgan shaxslar ish joylarini vaqtincha yo'qotdilar. Xorijdan 200 mingdan ortiq vatandoshlarimizning olib kelinishi ishsizlar sonini ko'paytirdi. Bunday murakkab sharoitda aholini, ayniqsa uning ehtiyojmand qatlamlarini ijtimoiy va moddiy qo'llab-quvvatlash masalasi davlatning birinchi darajali e'tiborida turibdi. Shu maqsadda bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev koronavirus pandemiyasi davrida ijtimoiy himoyaga va yordamga muhtoj aholi qatlamlarini moddiy qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonni qabul qildi. Farmonga binoan pandemiya sharoitida moddiy yordam va ko'makka muhtojlar ro'yxatiga kiritilgan va a'zolari 1.7 million nafardan ortiq bo'lgan 400 mingdan ko'proq oilalarga respublika byudjetidan bir martalik moddiy yordam puli beriladi. Bunga respublika byudjetidan qo'shimcha 380 milliard so'm ajratiladi. Butun dunyoda koronavirus pandemiyasining salbiy oqibatlari o'zini ko'rsata boshladi. Shu jumladan bizni O'zbekistonimizga ham mana shu koronavirus pandemiyasining salbiy oqibatlari odamlarimizni turmush tarzida, iqtisodiyotda o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Muhtaram prezidentimiz mana shu koronavirus
O'zbekistonga kirib kelganligining ilk kunlaridan boshlab iqtisodiyotimizga koronavirus pandemiyasini salbiy ta'sirini yumshatish to'g'risida keng ko'lamli uzoq muddatli chora-tadbirlar belgilanganligi va ularni bosqichma-bosqich ishchillik bilan bosiqlik bilan hayotga tatbiq etayotganligi o'zining albatta ijobiy samarasini ko'rsata boshladi. Iqtisodiyotga tiklash uchun mana shu odamlarda turmush tarzini saqlab qolish, turmush tarzini bo'layotgan salbiy ta'sirni kamaytirish maqsadida ko'plab mablag'lar ajratila boshladi. Iqtisodiy richaklardan mavjud bo'lgan imkoniyatlardan to'laqonli foydalanish bo'yicha chora-tadbirlar ko'rila boshladi. Umuman olganda, viloyatimizdagi nafaqat viloyat, butun O'zbekistonimizdagi har bitta oila muhtaram prezidentimizni nigohida, e'tiborida desak yanglishmagan bo'lamiz. Bugun viloyatimizda 47700 nafar fuqarolarimiz mana shu xalq tili bilan aytganda mana kambag'al oilalarni ro'yxati tuzilgan. Mana shu ro'yxatdagi oilalarga biz hammasiga mana shu alohida e'tibor berib, ko'mak berib, mana shu mablag'larni sektorlar kesimida xonadonlarga yetkazib beriladi. Prezidentimiz mana pandemiya davrida yordamga muhtoj hamda ehtiyojmand oilalarga hayit bayrami munosabati bilan bir martalik yordam ajratish bo'yicha farmonlari bugun juda ham bir kerakli va haqiqiy bir insonlarga yordamga muhtoj bo'lgan odamlarga kayfiyat bag'ishladi deb aytsam bo'la bo'lmaydi va albatta biz bunga kirishdik va bugun o'zida ertalabdan selektor majlisini video selektor orqali o'tkazib va haqiqatda temir daftarga tushgan Toshkentda jami 21 mingdan oshuv oilaga to'g'ridan to'g'ri qo'llariga naqd pul ko'rinishida yetkazib berishni ta'kidlab o'tdik. Hozir xabar kelyaptiki, mana prezident hayit bayrami uchun yordam qilganliklarini aytib, juda xursandchiliklarini aytishayotganlar juda ko'p. Ertaga xudo xolasa mana bayramda oilalarga bayram kirib kelishi uchun ertaga kun mobaynida bayram munosabati bilan uylariga yetkazib beriladi. 4 sektor rahbarlari va volontyorlar, fuqarolar yig'im raislari orqali 21 ming oilaga bir quvonch kiradi. Bayram dasturxoni yoziladi va oila davrasida bayram bo'ladi degan umid qilamiz. Shuningdek, farmonga muvofiq Muqaddas Qurbon hayiti bayrami arafasida xalqimizning tarixiy va ma'naviy qadriyatlarini namoyon etadigan ehtiyojmand oilalar holidan xabar olish an'anasini davom ettirgan holda joylardagi saxovat va ko'mak jamg'armalari orqali 220-250 ming oilaga respublika byudjetidan jami 200 milliard so'm ajratiladi. Buning natijasida 1 milliondan ortiq aholi naqd pul, oziq-ovqat mahsulotlari va dori-darmon bilan ta'minlanadi. Viloyatimizda 40725 ta oila mana shunday qatlamdagi oila hisoblanib, bugungi kun holatiga 40725 ta oilamizni 57% ini biz kambag'allikdan chiqardik degan aniq qo'limizda xulosa bor. Har bittasining oilasiga oyiga 3 milyon so'mdan daromad keladigan tizimni qilib oldik. Saxovat va ko'mak jamg'armasi. Bugungi kungacha avr saxovat va ko'mak jamg'armasi orqali viloyatimizda 31 ming xonadonga yaqin 6,5 milliard so'mlik oziq-ovqat hamda dori-darmon va boshqa mahsulotlarni yetkazib berdik. Ya'ni aytgan qiynalayotgan xonadonlarni qayta-qayta deyapman, shu oziq-ovqat mahsulotlari bilan dori-darmon mahsulotlari bilan ta'minlab 31 ming xonadonga xizmat qildik. Ro'yxatni biz kimlar qiynalyapti, kimlarga berishimiz kerak shu mablag'ni, shu oziq-ovqat mahsulotlarini, dori-darmon mahsulotlarini degan narsani joylardagi mahalla raislari orqali hamda xalqimiz o'zi saylagan deputatlarimiz orqali olyapti ro'yxatni. Ana shu ro'yxat bo'yicha biz aytayotgan yurtboshimiz tomonidan ajratilgan mablag'ni, aytayotgan oziq-ovqat, kimgadir oziq-ovqat, kimgadir dori-darmon, kimgadir aytayotgan mablag' ko'rinishida yetkazib berishni boshladik. Pandemiyaga qarshi belgilangan chora-tadbirlarga asosan kam ta'minlangan fuqarolarning ro'yxati shakllantirilib, temir daftar tizimi amalga oshirildi. Buning natijasida viloyatimiz bo'yicha 11920 ta xonadon 57400 ta fuqaro ro'yxatga kiritilgan edi. Bu karantin davrida bu fuqarolarimizning holdan xabar olinib, har bir fuqaro uchun oyda oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash tizimi yo'lga qo'yilib, unga
Sahovat Beşe tadbirkarlarımız, fermerlerimiz yakından yardım verip geldi. Bana bugün Hayit Bayramı Arafası da muhtaram prezidentimiz tamamından kentaminlengi ailelerden halden haber alış. Kala olursa onlarla her tam anlama kollab kuatlaş için mablağ acilatı verdiler. Uşbu mablağlar dairesinde biz en kıynalgen, pandemiya davrida naçar halatge tüşüp kalgen, ailesi de qiyinchilikler bo'layotgan, moddiy tomondan qiynalayotgan, oziq-ovqat tomondan kamchiliklar bo'layotgan xonadonlarning ro'yxatlarini shakllantirib oldik. Ushbu ro'yxatlarimiz hozirgi kunda biz shakllantirgan ro'yxatlarimiz tuman, shahar sektorlar kesimida olganimizda 17 mingdan ortiqni tashkil qildi. Biz ushbu oilalarga respublika barcha sektorlari bilan birgalikda hamda tuman sektor rahbarlari bilan bevosita joylarga chiqib har bir oiladan xabar olib, ularga ushbu moddiy mablag'larni hamda unga qo'shimcha ravishda oziq-ovqat hamda dori-darmonlarni har bir oilaga kirib borishiga, ularning bayram oldida, Qurbon hayiti oldida, ulug' ayyomimiz oldida har bir oilaga qo'shimcha manba sifatida, qo'shimcha yordam sifatida ko'rsatilishiga biz sektor rahbarlari kafolat bera olamiz. Ikkinchi guruh nogironiman. Bir o'g'lim bor, 13 yoshga kiradi, Xudo xolasi oktyabrda. O'z hayotimda ko'ryapman. Biz mana shunday qiynalgan davrimizda albatta davlatimizga ishonamiz. Chunki bizani hech qachon bir og'ir ahvolda tashab qo'yganlar yo'q. Qo'ldan kelgancha bizani qo'llab-quvvatlab moddiy, ma'naviy yordam berib turibdi. Ertangi kunga ishonch bilan yashayapmiz. Farmonda belgilab berilganidek, ushbu ulug' ayyom kunlari Vaqf xayriya jamoat fondini qo'llab-quvvatlash maqsadida respublika byudjetidan 150 milliard so'm ajratiladi. Ushbu mablag' jamiyatimizda tinchlik, do'stlik, mehr-oqibat va hamjihatlik g'oyalarini keng targ'ib etib kelayotgan diniy sohada xizmat qilayotgan vakillarni moddiy rag'batlantirish uchun yo'naltiriladi. Farmon asosida Vaqf xayriya jamoat fondiga ajratilgan 150 milliard so'm mablag'ni dini soha faoliyatini rivojlantirishlik, ayniqsa imom xatib, noib imomlar va mutavallilarga oylik maosh qilib berishlikdan iborat bo'lgan va shu bilan birgalikda aholining 35 mingdan ortiq qatlamiga ko'mak berishlikni, shuningdek yurtimizda mavjud bo'lgan 65 ta muruvvat, saxovat, mehribonlik uylariga ko'mak berishlikni inshaalloh reja qildik. Va shu bilan birgalikda Vaqf xayriya jamoat fondiga murojaat qilgan kasalmandlar bor, dori-darmonga muhtojlar bor, operatsiyaga muhtojlar bor va shu bilan birgalikda nogironligi bo'lgan kishilarni qandaydir bir qo'llab-quvvatlashlikdan iborat bo'lgan rejalarni inshaalloh oldimizga maqsad qilib oldik. Va inshaalloh bu farmondan xalqimiz nihoyatda xursand bo'ldi. Albatta bu farmonni ijrosi tezlik sur'ati ado qilishlikka, bajarishlikka inshaalloh harakat qilamiz. Bu farmonni ulug' kunlarda chiqishligi xalqimizni nihoyatda xursand qilib yubordi. Dinimizda ham Hazreti Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, farz namozdan keyin Alloh taolo eng yaxshi ko'rgan amal insonlarning qalbiga xursandchilik kirgizishlikdir dedilar. Demak, bu kunlarda ming-minglab xonadonlarning qalbiga inshaalloh xursandchilik kiradigan bo'ldi. Muqaddas Qurbon hayiti bayrami arafasida xalqimizning tarixan va ma'nan qadriyati hisoblangan ehtiyojmand, o'zgalar qaramog'iga muhtoj va yakka yolg'iz odamlarni holidan xabar olish an'anasini davom ettirgan qoldi. Mana shu kunlari respublikadagi 200 mingdan ortiq oilalarga o'rtacha 1 million so'mdan naqd pul shaklida va joylardagi 4 ta sektor rahbarlarini o'zlarini oziq-ovqat, dori-darmon shaklidagi qo'shimcha yordamlar bilan shu pullar ehtiyojmand oilalarga yetkazib berilmoqda. Farmonda belgilangan e'tiborga molik jihatlardan biri koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashda faol ishtirok etib, hayotini xavf ostiga qo'yib, jonbozlik ko'rsatayotgan tez tibbiy yordam brigadalarining shifokorlari, hamshiralari, kichik tibbiy xodimlari va haydovchilarga bir martalik moddiy yordam ko'rsatish uchun 100 milliard so'm ajratiladi. Buning evaziga 26 ming oilaning moddiy ahvoli yaxshilanadi. Prezidentimizning farmoniga binoan Qurbon hayit bayrami arafasida respublika byudjetidan tez tibbiy yordam brigadalariga
mukofot mablag'larini to'lash maqsadida 100 milliard so'm pul ajratish rejalashtirilgan. Unga ko'ra ishlab kelayotgan shifokorlar, felsherlar, haydovchilar lavozimdan kelib chiqib, ularga maxsus rag'batlantirish mablag'lar to'lab kelinadi. Uni alohida ta'kidlash lozimki, nafaqat brigadalarga mablag' to'lanadi, balki shularga yordam beradigan sanitarka, oddiy sanitarkalar ham qolib ketmalgan va ularga alohida mablag'lar to'lash ham ko'zda tutilgan. Ishlab chiqilgan hisob-kitoblarga ko'ra, ushbu farmonga binoan 12250 ta shifokor, 23900 ta felsher, 1625 ta sanitar, 13000 tadan ortiq jami 50900 tadan ortiq tez tibbiy yordam brigadalari xodimlari 3 milliondan 5 milliongacha mablag' oladi va ushbu maqsadlarga 202 milliard so'mdan ortiq mablag' ajratib beriladi. Yana tibbiyot sohasi xodimlari yana tilga olinib, ularga yana qo'shimcha tarzda bir martalik moddiy yordam ajratilishi, bular bizani tibbiyot xodimlari o'zani ruhiyatini ancha ko'taradi. Biz shundan xursandmizki, davlatda e'tibordan chetda qolmadik. Davlatimiz ishonyapti. Shu sharoitdan kelib chiqqan holatda biz o'z vazifamizga yanada sidqidildan, yurakdan, ya'ni o'zimiz tibbiyot sohasi vakili sifatida, ya'ni xalqqa maksimum o'zimizni, bilimimizni, ko'nikmalar o'zadan kelib chiqqan holda yordam berishga harakat qilamiz. Bizning xalqimiz, aholimiz bu yil pandemiya bo'lgandan keyin karantin sharoitlarida ozgina ruhi tushgan edi. Mana shunday paytlarda shu vaziyatni inobatga olib muhtaram prezidentimiz yaxshi bir farmonga imzo chekdi. Bu farmon shu kam ta'minlangan muhtoj oilalarga bu albatta juda ham katta xursandchilik deb o'ylaymiz. Naqd pulni ularga berilishi bu albatta bu oilalarni ko'nglini ko'tarib, ruhan ko'tarinki ruhda bayramni kutib olishga mana shularni undaydi. Yana shu bayram arafasida pandemiya davrida mana qancha shifokorlar o'zlari yuqtirib olyapti kasallik. Shunga qaramay borib ishlab, g'ayrat bilan, shijoat bilan vatanparvarligini, xalqni sevadiganini ko'rsatib beribdi. Mana shularni ham muhtaram prezidentimiz ularga ham bayram arafasida ularga ham yordam berib, moddiy rag'batlantirishi ham bularni ham shifokorlarni ham ko'nglini, kayfiyatini ko'taryapti. Shifokorlarimizga tasanna deyish kerak. Ayniqsa Expo Center'da ham mana Toshkentda yashayotgan aholiga bu ishlarni ko'rsatib berib, mana shu yerda yana qo'shimcha 98 ta tibbiyot mashinalari berish, dori-darmonlar berib, 3 oyga dorining zaxirasini shakllantirish, buni hammasi o'zidan o'z bo'lib qolyapti. Buning tagida juda ham katta og'ir mehnat, og'ir mashaqqat yotibdi, lekin hammasi xalq uchun, xalqimizning kelajagi uchun, farovonligi uchun qilinyapti. Umuman olganda, mazkur farmonning ijrosini ta'minlash doirasida yuqorida keltirib o'tilgan choralar hisobiga 652000 oilaga moddiy yordam ko'rsatiladi. Mahalla oilalarni qo'llab-quvvatlash vazirligi tomonidan 101980 ta oilalar alohida ajratib olindi. Undan tashqari 65 yoshdan o'tgan 106000 dan oshiq yoshi keksalarni alohida oilalar ajratib olib, ularga hozirgi kunda tizimli yordam berib kelyapmiz. Undan tashqari bugungi muhtaram prezidentimiz tomonidan imzolangan farmon bu shunday turtki bo'ldiki, hozirgi kunda aniq me'yorlar belgilab berib 400 mingdan oshiq oilaga 1 million so'mdan mablag' ajratilib davlat byudjetidan ularning o'sha xonadonlarga tizimli tartibda yetkazib berish choralarini ko'rish asosiy vazifa qilib belgilab berildi. Albatta biz bu pulni o'sha kambag'al, kam ta'minlangan xonadonlarga yetkazib berishda mahalla oilalarni qo'llab-quvvatlash vazirligi shaffoflikni aniq yo'lga qo'ygan holda o'sha kam ta'minlangan xonadonlarga yetkazib beramiz. Bundan tashqari xorijiy davlatlarda yurgan yurtdoshlarimizni 200 mingdan oshig'i olib kelingani ham hozirgi kunda shu bizni olib boradigan ishlarimizda, ya'ni o'sha kambag'al oilalarning sonini ko'payishiga albatta bu ham asos bo'ladi. Biz bu oilalarni qo'llab-quvvatlash uchun hozirgi muhtaram prezidentimiz bugungi imzolangan farmonlari asosida ajratiladigan mablag'lar hisobidan o'sha xorijdan kelgan fuqarolarimizni ham albatta ro'yxatini shakllantirgan holda ularning xonadonlaridan ham xabar olib, ularga ham albatta bu iqtisodiy qiynalganliklardan chiqish, ya'ni hozirgi kundagi sharoitlarni o'nglab olishlari uchun ko'mak berishni biz tizimini yo'lga qo'yamiz. Undan tashqari farmonda shu narsa aks ettirilganki, 2 yoshgacha bo'lgan, 14 yoshgacha bo'lgan nafaqa oluvchilarning nafaqalarini yana 6 oy muddatga cho'zilish ham ko'zda tutilgan.
Muhtaram Prezidentimizning imzolagan farmonlari albatta bu hayit arafasida barcha xonadonlarga fayz va quvonch olib kiradi. Bundan tashqari qabul qilingan farmonda pandemiya davrida ijtimoiy nafaqa oluvchilar sonini keskin oshirish ko'zda tutilmoqda. Jumladan 2 yoshgacha bo'lgan bola parvarishi bo'yicha nafaqa oluvchi ehtiyojmand onalar soni har oyda 14-15 mingtagacha oshirilib, dekabr oyida 400 mingtagacha yetkaziladi yoki yil boshiga nisbatan qariyb 1.5 barobarga ko'paytiriladi. 14 yoshgacha bolalari bo'lgan nafaqa oluvchi oilalar sonini yil boshiga nisbatan 2.5 barobardan ortiqqa oshirib, ularning soni dekabr oyida 700 mingtagacha yetkaziladi. Farmonning yana bir e'tiborli jihati shundaki, bugungi kunda 14 yoshgacha bo'lgan ko'p bolali oilalarga nafaqa to'lash oilalar soni bugun keskin ko'paytirildi. Toshkent shahrida ham bu ko'rsatkich 2 barobarga oshirilmoqda. Buni o'zi ham juda ham katta ko'mak bo'ladi oilalarimizga. Undan tashqari 2 yoshgacha bo'lgan bolaga bola parvarish pulini oshirilishi ham ehtiyojmand oila yoki yolg'iz farzandini boqayotgan oilalarimizga juda ham katta ko'mak bo'ladi. Farmonda belgilanishicha, kam ta'minlangan oilalarga beriladigan moddiy yordamni oluvchilar soni yil boshiga nisbatan 1.5 barobarga oshirilib, 100 mingtaga yetkaziladi. Umuman olganda, ijtimoiy nafaqa oluvchilarning umumiy soni 600 mingga ko'payib, joriy yilning dekabr oyida 1.2 millionga yetkazilishi ko'zda tutilmoqda. Bu mamlakatdagi jami oilalarning qariyb 14.1% demakdir va bunga byudjetdan qo'shimcha 426 milliard so'm ajratiladi. O'zbekistonda kambag'al oilalarning umumiy soni respublikadagi jami oilalarning 12-15%ini tashkil etishini inobatga olsak, ijtimoiy nafaqa mexanizmi bilan yil oxiriga borib, mamlakatdagi barcha kambag'al oilalarning har bir qatlami to'liq qamrab olinadi. Bunga yuqorida aytib o'tilgan bir martalik moddiy yordam oluvchi oilalar sonini qo'shsak, davlatdan moliyaviy ko'mak oladigan oilalarning soni sezilarli darajada ko'payadi. Farmonda shuningdek, keksa yoshdagi hamda nogironligi bor shaxslarni moddiy qo'llab-quvvatlash maqsadida 2020 yil 1-sentyabrdan boshlab pensiyalar, bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslarga, zarur ish stajiga ega bo'lmagan keksa yoshdagi va mehnatga layoqatsiz fuqarolarga beriladigan nafaqalar miqdori 10%ga oshirilishi ko'zda tutilmoqda. Bu esa 2.8 million keksa yoshdagi fuqarolarni, 687 ming nafar nogironligi bo'lgan shaxslarni, 210 mingdan ortiq boquvchisini yo'qotgan shaxslarni pandemiya davrida moddiy qo'llab-quvvatlash imkonini beradi. Bunda o'rtacha pensiya miqdori 764 ming so'mdan 841 ming so'mgacha oshadi. Bolalikdan nogironligi bo'lgan shaxslarga beriladigan nafaqa miqdori amaldagi 466 680 so'mdan 513 350 so'mgacha ko'payadi. Shuningdek, pensiya tayinlash uchun zarur 7 yillik mehnat stajiga ega bo'lmagan, hayoti davomida pensiya jamg'armasiga umuman badal to'lamagan 37,5 ming nafar keksa fuqarolarga beriladigan nafaqa oyiga 315 ming 30 so'mgacha oshiriladi. Bu farmonda eng kam pensiya miqdori oshirilishi. Bolalikdan nogiron bo'lgan bolalarni nafaqalari ishga loyiq bo'lmaganlarimizga pensiyalarimizni demak miqdorini ko'tarish. Bu narsalar ham aks ettirilgan. Undan tashqari yakka yolg'iz onalar bor. 14 yoshgacha, 2 yoshgacha bo'lgan nafaqalar to'lanyapti. Shu nafaqalarni miqdori ko'payiladi. Va nafaqa oluvchilarning sonini ham ko'paytirish shu farmonda o'z aksini topgan. Men o'ylaymanki, juda katta yordam beradi. Aholimizning kayfiyatini ko'taradi. Xudo xolasa, hayit kuni biz mana shu prezidentimizning nomidan mana shu tufani qariyalarimizga, ehtiyojmandlarimizga berganimiz bu nur ustiga alo nur. Bu bugungi kunda juda ham kerak farmon bo'ldiki, shunaqa bir qiyin paytda prezidentimiz yaxshi bir ibrat qilib ko'rsatdilar odamlarga yordam berish. Bu deganiki, to'g'ri oziq-ovqatlar berilyapti, yordam beriyotdilar ko'plarga, lekin bu bayram arafasida juda katta tuhfa bo'ldi. Odamlarga o'sha kerakli dori-darmoni bo'ladimi, oziq-ovqati bormi, o'zi xohlagan ehtiyojiga yarasha mablag'ni qo'liga berilyapti. Mana ertadan boshlab, xudo xolasa mahallalarda
Her bir mahallede 60'tadan 70'tadan 100'te geçe ailelerge 1 milyondan tarqatiladi. Farmonda ko'zda tutilgan aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash chora tadbirlariga 2020 yilning oxirigacha byudjetdan jami qo'shimcha 2,5 trillion so'm yo'naltirilishi ko'zda tutilmoqda. Bu kichkina raqam emas albatta. Iqtisodiy muammolar kun tartibida qalqib turgan bir sharoitda davlat byudjetidan aholi muhofazasi uchun qo'shimcha tarzda mana shunday katta miqdordagi mablag' ajratilishini faqat va faqat yuksak insonparvarlik namunasi deya baholash mumkin. Va koronavirus pandemiyasi insoniyat boshiga ayovsiz kulfat yog'dirib turgan bir paytda hech bir yurtdoshimiz davlat e'tibori, g'amxo'rligi va muhofazasidan chetda emasligi dillarga yorug' hislar olib kiradi. Zero chinakam insoniy fazilatlar barqaror bo'lgan jamiyatdagina fuqarolar mana shunday yuksak darajada muhofaza etilishi mumkin.